O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, 1-darajali sog'lom avlod uchun ordeni sohibasi Ra'no Shodiyeva oilasida og'ir judolikka uchraganini ma'lum qildi. Aktrisa bu haqida 26-iyul kuni Instagram sahifasida ma'lum qilgan. Ra'no Shodiyeva buvisi bilan tushgan suratini e'lon qilgan va joyi jannatda bo'lishini so'ragan. "Mening go'zal, mehribon bu jonim, joyingiz jannatda bo'lsin", deb yozadi aktrisa.